Мы снимаем геоцентр
yurtdoshlar, mana bugungiz real taksi xizmatidan foydalanyapmiz. Bugun bayramimiz ekan, bayramimizni tabriklashdi, juda ham xursandmiz. Biz taqdim etishdi. Mana taksilar taqdim etishyapti. Juda xursandmiz, rahmat hammalariga. Sog'omon bo'lsin. Mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan jamiki O'zbekistonda chiroyli ayollarni tabriklab qolamiz. Bugungi kunda bepul xizmatlari uchun real taksiga minnatdorchiligimiz bildiramiz. Ona jon bayramlaringiz. Rahmat, rahmat.